Assalomu alaykum, qadrdonlarim, azizlarim, hamyurtlarim, hamshaharlarim, meni jigarlarim. Mana bugun seriozli masala. Tadbirkor birodarlar uchun tayyor ombor sifatida foydalansak ham bo'ladi. Sportsmenlar uchun fitness klub sifatida ham foydalansa bo'ladi. 500 kvadratli alohida ikkitadan ofisga xonalari mavjud. Faqat qora suv holatda notural obyektni e'tiboringizga havola etamiz. Qadrdonlar, ushbu notural obyektimiz Namangan shahrini pok yuragida joylashdi. Azizlar, ushbu obyektga qiziqqanlar aylanib, serial o'zini tomosha qilamiz. Ana undan keyin qolgan ma'lumotlarni yetkazamiz. Sizlarga tavsiya qilinayotgan mana bunday faoliyat uchun ideal obyektimiz yoqyaptimi? Albatta yoqishi mumkin. Mana bunaqa qo'lini cho'ntagiga solib yuradigan birodarlar, bolavachcha hojakalar qiziqamiz. 500 kvadrat. Aytib o'tganimdek, 35 kvadratdan ikkita alohida ofis uchun mukammal xonalar. Umumiy maydon, balandligi 4,5 metr masofa. Qadrdonlar, ushbu obyektimiz aytib o'tganimdek, Namangan shahar Oxun Babayev dahasida. Mo'njan Turon Bank shundoq ro'parasidagi Namastroykani podvalida joylashgan. Yo'l bo'yiga alohida, hattoki avtomashina sig'adigan darajada darvozalari o'rnatilgan. Qadrdonlar, kommunal tarmoqlarga to'xtaladigan bo'lsak, gaz, suv, svet, kanalizatsiya umuman muammo yo'q. Barcha kommunal tarmoqlar o'z o'rnida shakllantirilgan. Qadrdonlar, agar ushbu obyektimiz sizga yoqqan bo'lsa, mana bu yoningizda turgan telefon raqamiga qo'ng'iroq qiling. Obyektdagilar bilan bog'laning va o'zingiz istagan narxda mana bu yerni xarid qiling. Istagan faoliyatingizni yuritishingiz mumkin. Qadrdonlar, sizlarni doimgidek Namangan uylarida kutib qolaman. YouTube, Instagram, TikTokda kommentariyalarni lovullatib yuboramiz. Qadrdonlar, doimgidek sog' bo'lasizlar.